Xalq ta'limi vaziri gazetani sudga berdi. Shuhrat Bobojon lavhasi. O'zbekiston Xalq ta'limi vaziri Sherzod Shermatov mamlakatda rasman qayddan o'tgan 5 ta siyosiy partiyadan biri O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasining rasmiy nashri 21 asr gazetasini sudga berdi. Gazeta xodimlariga ko'ra, sud fuqarolik ishlari bo'yicha Toshkent shahar Mirobod tumanlararo sudida 3 aprel kuni ko'rib chiqiladi. Vazir Sherzod Shermatov sudga yo'llagan shikoyat arizasida 21 asr gazetasida 2019 yil 17 yanvarda e'lon qilingan vazir matbuot erkinligini qanday tushunadi sarlavhali maqola yuzasidan gazeta tahririyati va maqola muallifi Mahmud Sadiyga nisbatan o'z shani, qadr-qimmati va ishchanlik obro'sini himoya qilish va ma'naviy zararni undirish to'g'risidagi da'vo arizasini ko'rib chiqishni so'ragan. Vazir matbuot erkinligini qanday tushunadi maqolasi muallifi taniqli jurnalist Mahmud Sadiy xalq ta'lim vazirini gazeta o'qimaslikda, jurnalistlar faoliyatini nazoratda tutishga urinishda tanqid ostiga olgan. Ozodlik bilan 1 aprel kungi suhbatda jurnalist Mahmud Sadiy vazirni haqorat qilmaganligini ta'kidlar ekan, jumladan bunday dedi. haqidagi maqolaga kelganda hech qanday prezidentga ham qarshi emasman, Sherzodga ham qarshi emasman, yaxshi niyat qilgan, amalga oshirish kerak uni. U keyin gazeta o'qimasligiga o'zi isbotlab o'tiribdi. O'qigan odam ma'rifat gazetasini turtmaydi. O'sha yozgandek vazir gazeta o'qimaydi. Bu gapimdan qaytmayman. Vazirni prezident olib borayotgan oshkoralik siyosatining dushmani deb hisoblayman, dedi jurnalist. Gapirganki haqorat qilgan, haqorat qilganmasman. Uni shariga ham tekkanmasman. Masalan, gazetaga munosabatidan kelib chiqib, o'qimaydigan qarorga kelganman. Keyin bir ikkita bizga berilgan materiallarni noto'g'ri talqin qilgan. Hal bo'lmagan narsani xalqqa berdim degan. Xohlanki u hal bo'lmagan. U aytganki, prezidentga qarshi. Nega endi prezidentga qarshi? U prezidentga qarshi. Chunki jurnalistlarga e'tibor ber, matbuotga e'tibor ber turgan paytda bunaqa muomala. Mavzuni o'rganish jarayonida ozodlik vaziri Sherzod Shermatov bilan bog'lana olmadi, lekin uning shikoyat arizasi foto nusxasi bizda mavjud. Unda Shermatov o'z shikoyatini 8 ta vaj sabab bilan izohlagan. Arizachiga ko'ra, e'lon qilingan maqola muallifi bilan bir qatorda mazkur ro'znomani chiqaruvchi tashkilot javobgardir. O'zining sha'ni, qadr-qimmati yoki ishchanlik obro'siga putur yetkazuvchi ma'lumotlar tarqatgan fuqaro arizachiga ko'ra, bunday ma'lumotlar rad etilishi bilan bir qatorda ularni tarqatish oqibatida yetkazilgan zararlar va ma'naviy ziyonning o'rni qoplashini talab qilishga haqlidir. 21 asr gazetasi xodimining ozodlikka bildirishicha redaksiya vazir Sherzod Shermatov raddiyasini chop qilgan. Biz ustoz jurnalist Mahmud Sadiy hamda vazirga birdek imkon berdik, ammo raddiya e'lon qilingandan keyin ham vazirning bizni sudga bergani davlat arbobiga yarashmaydigan injiqlik bo'lib ko'rindi. Terisi nozik vazir keltirgan vajlarni sud o'rinsiz deb topadi deya ishonamiz, dedi ismi aytilishini istamagan gazeta xodimi. O'zbekistonlik jurnalist Nozim Safarovning ishonishicha xalq ta'lim vaziri Sherzod Shermatov matbuotga eng yaqin mulozim. Ommaviy axborot vositalariga to'g'ridan to'g'ri onlayn intervyu bergan yagona mansabdor. Men uni erkin matbuot tarafdori deya ayta olaman, deydi jurnalist. Yuqori lavozimli davlat mulozimining gazetani sudga berishi zamonaviy O'zbekiston tarixida 2 marotaba yuz bermoqda. 2003 yilda O'zbekiston davlat matbuot qo'mitasi raisi Rustam Shog'ulomov Mohiyat gazetasida hajviy she'r e'lon qilgan shoir Bahrom Ro'zi Muhammadni sudga berib yutqazgan edi.